Demak do'stlar, biz sizlar bilan hozir Word dokumentida knopkalar yasashni o'rganamiz. Ya'ni bizda PUBG haqida tekst bor va biz bu tekstda boshqa, ya'ni PUBG haqida ma'lumotga ega bo'lmagan insonlar uchun biror bir YouTube'dagi video yoki bironta silka orqali ularga PUBG haqida to'liq ma'lumot olishlarini ta'minlab berishimiz kerak. Demak biz bunda nima qilamiz? Birinchi bo'lib PUBG matnimizni kiritib olamiz va Google ga kirib Google'dan YouTube saytini ochib olamiz. YouTube saytiga kirgandan so'ng biz qidirishda PUBG deb yozamiz va bizda PUBG haqida videolar kelib chiqadi. Va bizga kerakli birorta videoni olamiz. Misol uchun shu video kerak bo'lsa, Are you crouch walking up? buning silkasini undan nusxa olamiz, ya'ni silkasini kopировать qilib olamiz. Kopировать tugmasini bosamiz. Kopировать tugmasini bosganimizda, demak biz bu yerda knopka yaratishimiz kerak. Knopka yaratish uchun Vstavka tugmasiga kirib, figuradan foydalanib, demak bizning knopkamiz yumaloq shaklda bo'ladi va buni olamiz. Yaratganimizdan keyin buni ikki xil usul bor. Sichqonchaning o'ng tugmasi bilan gipersilkaga kirishimiz ham mumkin yoki Vstavkaga kirganimizda gipersilkani bosib, demak bizga gipersilkada qaysi adres kerak? Demak biz boya olgan saytimizning silkasini bunga qo'shimiz kerak. Demak bunda Vstavить tugmasini bossak ham bo'ladi yoki tezkor tugma Ctrl V tugmasini ham ishlatsak bo'ladi. Demak Vstavить qilamiz. Bosganimizda, demak OK ni bosdik. Demak bizda tugma tayyor. Buni Ctrl bilan ustiga bosganimizda bizda sayt ochiladi. Demak mana o'sha video ochildi. O'sha saytda Are you YouTube crouch walking up? Right in front of you. Yeah. demak middle screen. e'tibor uchun bizdan uzoqlashmang. I think you left your aim back in 2017, Connor. He friggin' wiggled, man. What do you want me to do? Take a